Farzandingiz bo'lsa, endi bizning bir shartimiz bor, dedi. Nima shartimiz bor? Shartimiz shu, dedi. Havdakning ko'liga borib 14 qator g'ozni otsa, olib kelsa. Lekin ana shuni yigitlar o'rtaga qo'yib bir mazza qilib yana o'tirsak, deb edi. Shunda Go'ro'g'liga ma'qul bo'ldi. O, soqi, dedi. Zil tortdi. Oldiga chopqilab ketdi. Dal G'irot egarlab keltirdi, dedi. G'irot egarlab keltirdi, lekin Avazxon ham o'ziga kelib qolgan ekan. Otning beliga mindirib, Avazxonga tayinlab, qo'liga yoydi berib, olqisa, o, Havdakning ko'liga qaratib haydatib berdi. Shunda otni haydab, Havdakning ko'liga borib qaradik. O'qlar bizdan ota ketdi, lekin 7 qatorda otni 14 qator bo'lmadi. Hay attanga. Bu adabdagiday bo'lmadi-da. Endi buni otolmadim-da. Otamning oldiga 7 qator otdim deb borsam, Go'ro'g'li sultonning rayi yerga qaramasin deb, Havdakning ko'ldan chiqib, lekin bir tepaliga chiqib qaradi, qarasa ko'ziga bir qora narsa ko'rinib edi. Bu qanday narsa bo'ldi ekan, cho'ponlarning qo'shimi ekan, oldiga bir borayin deb, otni minib, shu qo'sha qarab haydab borayotgan yeri ekanda. Ahomchi berib otiga, qarang siyosatiga, cho'lg'anib urgan xomchilar oshib tushadi chotiga. Xomchi tegansan sag'ana, hakalar tog'lar betiga. Ay baland tog'da qorday bo'p, ko'zi ayda harday bo'p, otini haydab boradi, qarangda endi sherday bo'p, otin haydadi begavaz, borayotir sherday bo'p. Aq qo'lda jilo so'lqillab, oy tug'anday jarqillab, jon boshida sovutay, borayotirda irkillab, jon boshida sovutay, borayotirda irkillab, qorang bedavat boradi, qorangda endi dirkillab. Ochilib gulding lolasi, qolmasin gap cholasi. Ay qarang otini haydadi, xon Go'ro'g'li bolasi. Ay tulporam tulpor edi, tulporam tulpor edi, qarang o'ynab boradi, suvlig'ini yasag'ana, qarangda chaynab boradi, xomchi tiyar tiymasardan, qarangda o'ynab boradi. Necha necha bellardan qorangda oshib jo'nadi. So'ylaganda til bilan, so'ylaganda til bilan, avaz ketib boradi, odamlar katta cho'l bilan, begavazam boradi, ostidagi g'ir bilan, qorangda avaz jo'nadi, qorang zo'rg'ur jo'nadi. Ay bedavatning shamoliga, bedavatning shamoliga, tog'da sinadi archalar, oy tug'adi yaranlar, qarangda necha nechalar. Qarangda avval jo'nadi, qarangda olg'uvrat boradi. Shu tog'ga borsam deb, shu tog'ga borsam deb, kimligini bilsam deb, avval deydi otimday, mardlikni bildirsam deb, qarangda avval jo'nadi, qarang zo'rg'ur boradi. Hay yarab bedavoti tirkillab, o'ynab taylab boradi, bedavoti tirkillab, o'ynab taylab boradi, yosh emasmi begavaz, o'zida ketib boradi. Ha, otlar haydar yaranlar, baland tog'ning pastidan, jon qutulmas yaranlar, Azrailning dastidan haydab bordi otini ya, shul tog'ning ustida. Ay bir gapim bir quloq solg'in ay, ay otajoy. Ay quloq solg'in bir maydonga tilimay. Ay hayaray bir gap naylay ota o'tib boradi, suyaklarga naylay yetib boradi. Ay javob bergin men ketayin ay yelim ay. Acham biling deb birga o'tib boradi ya. Ay ota dedim keldim naylay qo'lingga gap keladi otajonim tilima. Ay eka pari jotadi jon boshingdan. Ay bir gap bilan keldim otajonim. Ay jambilgan yelatingdan ketayin, otim nayla o'yinda qonlar yutayin. Ay bu gaplarni eshitguncha otajon jambilingdan naylayin men ketayin. Ay shul so'zima quloq soling ay, ay otajoy. Cham bilingdi otajon tark etayin. Ay xon Go'ro'g'li tura berdi joyidan, gap keladi qarang sulton tilidan. Ay Avazxonning so'zlarini eshitib yemiranib turdi sulton joyidan. Ay chambilimda sensan mening qonatim, sensan naylay chambildayin yelatim, seni menan obod yurtda yelatim. Ay jasadingga otang o'lsin bo'yingday. Chiqib ketmasam deb, lekin Go'ro'g'lining oldiga shunday zaharlab yetdi Go'ro'g'li ham. Ikki pari jon boshida u joyida jonga taharatga turayotgan ekan. Shunda qaradi. Ey ota degan bir tovush kelaverdi. Go'ro'g'li ham helaslanib bu yoqqa bu yoqqa qarayverdi. Ana shunda otning ustida Avazxon Go'ro'g'liga qarab ikkovi shirib turgan joyi ekanda. Ay hayaray Deyotganda hay'atdagi. A bular kim bo'ldi ekan? Men Havdakning ko'lida g'oz otaman deb yurganimda, bular bu yoqda o'yin qilayotgan bo'lsa, kel dedi, bularga o'zimni bildirayin, Go'rovni ulug'imni aytayin. Sharobi bormi, suvi bormi, olsa shulardan bir qo'ldan ichayin deb. Lekin o'tovdagi qizlarga qarab, qizlari, ha, qizlarjon, sharobing bo'lsa bergin ichayin deb, ikkovi susriyib turgan joyi ekan so'z so'zlab. Hay yaray. Ya susap keldim çöllerinden, susap keldim çöllerinden, açtım da bellerinden. Sanamcan bergin ichayin, so'ng bo'lsa qo'llaring ay. Ay ochilar gulding lolasi, ochilar gulding lolasi, qolmasin gapning cholasi. Ay sharobing bo'lsa berichay, sanam qizlarning sarasi. Ay ostimdagi o'ylasang, naylay munag'irati, Xudoyim bir bersin-da har bandaga davlati. Ah Xudoy jonim bersin-da har bir bandaga davlati. Sharobing bo'lsa berichay, sharobing bo'lsa berichay, sanam qizlar qo'llaringni. Ammiman aylayin yaranlar, xon Go'ro'g'li bolasi, Chambil yelda yaranar, xon Go'ro'g'li bolasi. A Chambil yelding yaranar, bilginda shahzodasi. A sharobing bo'lsa berichay, sanam qizlar qo'llaringni. Zo'rlig'imni bildirayman, zo'rlig'imni bildirayman, o'tovingni piritayman. Olib chiqqin sanamjon, sanamjon qo'lingdan bergin, so'ng bo'lsa beravergin. Shirin jonlaridan kechayin, shirin jonlaridan kechayin, jumoqlar tayinlab yechayin. Sharobing bo'lsa olib chiqqin, bermanlarga ichayin. Ay sanam qizlaridan biri chiqdi qoran qoshig'a. Ay sanam qizlardan biri qorangda chiqdi qoshig'a. Ay avazman deysan o'zingni, avazman deysan o'zingni, eshitib olg'in so'zimni. A kelgin desang-da Chambilga, qanday avazsan o'zingni, qanday avazdek o'zingni. Ay ochilgan bog'ning gulisan, ochilgan bog'ning gulisan, so'ylaganda tilisan. Hay yara kim ichaver sharobni, ay tushib ichaver sharobni, qanday Go'ro'g'li ulusan. Chambil yelga kelib qolgan kelgindining birisan. Belga baylagan potangni, Xudo kechirsin xotangni. Бұлдыры қасап деп айтар Гүржістанда атаңды, Бұлдыры қасап деп айтар Гүржістанда атаңды. Bilmadim neylay xonangni, gulday bo'lgan tanangni. Gulayim deydi yaranlar seni tug'gan enangni. Ketgin yo'lingga modag'ar, ketgin yo'lingga modag'ar. Yo'lingni boshlab ketaver, ketaverganda yenaver. Qizg'ana shunday qaradi, qizg'ana shunday qaradi, qorangda qahri keladi. Ay ovozxonga bir so'ylab, sharobni yerga to'gadi. Osmonda bulutlar uchun, osmonda bulutlar uchun, naylayin yerlarni quchun. Allah sen sharob ichguncha qo'shag'anda yerlar ichayin. Senga sharob bermaymiz, davri davra surmaymiz, seni bilan bo'lmaymiz. Ketavergin-da kelgin-da, sen bilan endi bo'lmaymiz. Ay begava shunda qaradi, begava shunda qaradi, gada qahri keladi. Ay qilichiga yaranar, qo'liyam yetib boradi. Qiz bola dedi yaranar, yana begavaz o'yladi. Hay yaran, hay nozingdan, nozingdan, ay qizg'ana sening nozingdan, ay shirinlar shakar so'zingdan, jon taqlarni o'stiray, bosib ketgan izingdan, jon taqlarni o'stiray, bosib ketgan izingdan. Hay yaran, osmonda qushlar uchun, osmonda qushlar uchun, seni bir marta olmasam ovoz degan otim uchun. Ay ot maydonda jeldiray, zo'rlig'imni bildiray, ovozligim naylay, chambil yelda bildiray, dushmaningni kuldiray, aytganimga ko'ndiray. Nasib bo'lsa nikoh qilib, kasalar guli qildiray, 40 yigitning ichida kasa guli qildiray. Ay hay yaray, avaz deydi o'zimni, eshitib olqilarmak mening aytar so'zimni. Ay eshitib olvermak mening aytar so'zimni. Ay shu ishlarni qilayin, chamli davr surayin, xon Go'ro'g'li otamni senga sovchi qo'yayin. Chamil yeldan gurkiratib katta to'ylar berayin. 40 yigitning o'rtasida kasalar guli qilayin. Ay gay gaplarni otayin, shirin jonlarni sotayin, shu ishlarni qilmasam chamildan chiqib ketayin. Qizg'ana shunda qaradi, qizg'ana shunda qaradi, qorangda qahri keladi. Zo'r emasmi jo'rmak, yana so'zlab turadi. Meni bilsang gul qiz deydi, meni bilsang gul qiz deydi. Chambil yelda yaranar, mening o'zim ham zo'ravar. Dushman kelib yaranar, bo'lolmag'an borabar. Maqtab jotma o'zingni, menimcha bildi zo'rag'ay. Necha gapni aytasan, necha gapni aytasan. Ay o ishlarni qilg'ali bilginda kuching yetamay. Ay shu ishlarni qilg'ali bilginda kuching yetamay. Ay bek otamni so'rasang, bek otamni so'rasang, Chambil yelda deydi-da Ahmad tayin zo'ra bor. Ay hech kim bo'lmas yaranar, o'nga bilginda borabay. Ay xon Go'ro'g'li otangam kelolmaydi qoshig'a. Asallalar jonashar, ko'rsang naylay boshig'a. Aq quloq solganda yaranar, mard o'g'lim mening so'zim ay. Ay hayyara va shunda o'yladi, shirin shirin so'yladi, yuragiga gaplardi, qorangda endi tayladi, bedavatga xomchini qorangdir killab tayladi. Chambil yeli qayda dedi, qorangda avval jo'nadi. Chambilday bo'lgan yelim deb, ochilganda gulim deb, Chambilday bo'lgan yelim deb, ochilganda gulim deb, qorangda avval jo'nadi, qaydasan Chambil yelim deb. Chambil yeliga borayin, Chambil yeliga borayin, bek otamni ko'rayin, bunga sovchi qo'yayin, qora bosqirding o'zini bir nikohga olayin. Qir yigitlar ichida kasalar guli qilayin. Ay qorangda avval jo'nadi, gahida bo'zlab boradi, ko'zlarida joshlari qorangda tezlab boradi. Otin haydaydi begavat, Chambilga tezlab boradi.